Bu Ashraf Ali Tahanavi degan zot o'tganlar. O'sha nihoyatda vaqtga, tartibga, qoidalarga rioya qilar ekanlar bu kishi. Hamma ishlarini rejasi borga yeb ichish, uxlash, uyg'onish, o'tirish, turish hamma vaqtlarni tayin-tayin qo'ygan ekan. O'sha har bir tayin qilgan vaqtiga o'ta o'zlari e'tibor qaratar ekan. Hattoki aytganlar men aynan bolaligimdan boshlab vaqtlarga juda ahamiyat beraman. O'sha vaqtdan to hozirgacha o'shadir degan. Bir lahza ham bekor turishga chiday olmayman degan. Qarang, ya'ni yoshliklardagi vaqtlarni rejalashtirib qo'ygan hamma vaqtda o'sha vaqtga rioya qiladigan bo'lgan. O'sha o'z davrlarida hakimul umma, butun ummatning hakimi degan nom olganlar eng kuchli olim bo'lganlar. Eng kuchli olim bo'lganlar. Hattoki ulamolar bu kishini yer yuzidagi tirik kutubxona degan ta'rif ham berganlar. Ya'ni kitoblarni hammasi yodlab olgan. Hamma kitobdan so'rasangiz biladi. Aytadilar, bir kuni mening ustozim Hazrat Mavlona Mahmud Hasan Devbandi janoblari Tihana qishlog'iga tashrif buyurdilar. Men u kishi kelishligi uchun hamma tadbirlarni, u kishiga kerak bo'lgan hamma ishlarni, rejalarni qildim. Keyin u kishini tashkil ishlarini qildimda kitob yozadigan vaqtim bo'lib qoldi. Keyin ustozimdan odob bilan Hazrat, men bu vaqtda biroz yozib turar edim. Agar ijozat bersangiz, bir muddat yozib kelsam dedim. Shunday bo'lsa-da mening qalbim o'sha kuni biror narsa yozishga mashg'ul bo'lmadi. Lekin bebarakalik bo'lmasin deya uzilib qolishiga yo'l qo'ymadim. Ya'ni bir ishni eng afzal ish bardavom bo'lganida to'xtab qolsa uncha baraka bo'lmaydi. Keyin birozgina yozib, ozroqgina yozib, tezda ustozimning xizmatiga hozir bo'ldim. Men juda tez kelganimdan ustoz aytdilarki, taajjublanib juda tez keldingiz-a dedilar. Keyin men Hazrat bir necha satrlar yozib oldim, odat bajarildi dedim. Ya'ni ozgina bo'lsam yozib keldim, odatdagi ishimni qildim deb keltirganlar, o'shaning uchun boyagi ulamolar o'sha vaqtlarni o'ta-o'ta e'tibor qaratganlar.